xabaringiz bor 2021 yil uchun o'zbekiston respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonuni keng jamoatchilik muhokamasiga qo'yildi shu munosabat bilan viloyat hokimligida seminar yig'ilish bo'lib o'tdi seminar tafsilotlari bilan muxbirimiz azamat safarovning tahliliy lavhasida tanishasiz koronavirus pandemiyasi ko'pgina rejalarga jiddiy ta'sir ko'rsatganini davlatimiz rahbari tomonidan joriy yilning 19 oktyabr kuni o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida alohida ta'kidlab o'tildi ammo qabul qilingan qarorlar va o'z vaqtida ko'rilgan choralar natijasida joriy yilgi byudjet parametrlari ijrosi ta'minlanmoqda pandemiya hali davom etishi jahondagi iqtisodiy faollik pasayishi inobatga olinib kelgusi yilgi davlat byudjeti rejalashtirilmoqda viloyat hokimligidagi ikki ming yigirma birinchi yilga o'zbekiston respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonun loyihasi muhokamasiga bag'ishlangan seminar yig'ilishda oliy majlis senati a'zolari deputatlar hokimlarning birinchi o'rinbosarlari davlat tashkilotlari jamoatchilik vakillari va və ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi shahar va tumanlarda selektor tarzida ushbu seminarda qatnashib o'z fikr va takliflarini bildirishdi o'zbekiston respublikasining byudjet kodeksining 27 moddasida qoraqalpog'iston respublikasi yo'qorgi kengashining xalq deputatlari viloyatlar va toshkent shahar tumanlar va shaharlar kengashlarining byudjet sohasidagi vakolatlari belgilangan shunga muvofiq mahalliy kengashlarda mahalliy byudjet ko'rib chiqiladi seminarda 2021 yil uchun xorazm viloyati mahalliy byudjetda kutilayotgan o'zgarishlar muhokama qilindi davlat byudjeti qonuni bu yildan boshlab mana mahalliy kengashlar deputatlari bilan muhokama qilib borishi taklif qilingan oliy majlis senat tarafidan ilgari bunaqa muhokamalar bizda bo'lmagan edi faqat shu moliya tashkilotlari bir o'rganib moliya tashkilotlarimiz shu tor doirada davlat byudjetini bir olib kelar edi bizar faqat shuni bir tasdiqlab berish bilan ilgari deputatlar shunday o'tar edi endi hozirda muhokama qilingan mana shu byudjetlar moliya boshqarmalarini saytlariga qo'yiladi qolaversa e, vazirliklarni tashkilotlarni saytlariga qo'yilib bu narsa ertaga ajratilgan pullar shu e, deputatlar tarafdan jamoatchilik tarafdan o'ziga yarasha nazorat kuchaytiriladi keyin keng ommaga bu narsa ochiq va shaffof yetkazib boriladi xorazm viloyatining 2020 yilgi iqtisodiy o'sish ko'rsatkichlarini kuzatadigan bo'lsak yalpi hududiy mahsulotning real o'sishi 103.1% yuz bo'lishi kutilmoqda bular sanoatda 104.7%, qurilish sohasida 103.9%, qishloq xo'jaligida 104.6 hamda xizmatlarda 103.1%. shuningdek seminarda 2019 2021 yillar uchun viloyat mahalliy byudjet daromadlari ham tahlil qilindi mahalliy byudjet daromadlarini ortiqcha bajargan qismidan joriy yilda viloyatning o'zida qariyb to'qson to'rt milliard so'm qolishi kutilmoqda bu mablag'lar hududlarni iqtisodiy ijtimoiy rivojlantirishga yo'naltiriladi seminarda soliq siyosatidagi asosiy o'zgarishlar ham tushuntirib o'tildi viloyat mahalliy byudjetining ikki ming yigirma birinchi yilgi daromadlar va xarajatlar prognozi hamda bular hisobidan erishiladigan natijalar ijtimoiy nafaqalar uchun ajratiladigan mablag'lar ijtimoiy sohada investitsiya dasturi doirasida amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan ishlar ham muhokama qilindi viloyat hamda shahar va tumanlar sudiyasidan muhokamaga chiqqan deputatlar hokim o'rinbosarlari davlat tashkilotlari xodimlari o'z takliflarini bildirishdi seminar yig'ilishini o'zbekiston respublikasi oliy majlis senatining orol bo'yi mintaqasini rivojlantirish masalalari qo'mitasi raisi o'rinbosari botir matmurodov olib bordi